Viloyatining Guliston shahridagi Dinamo sport majmuasida O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 32 yilligi hamda 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bayrami munosabati bilan Sirdaryo viloyati ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida sportning voleybol turi bo'yicha viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i kubogi musobaqasi bo'lib o'tdi. O'tkazilgan musobaqada hududiy va tarkibiy bo'linmalardan 14 ta jamoalar ishtirok etib, g'oliblik uchun murosasiz bahslarga kirishishdi. Qiziqarli uchrashuvlarga boy tarzda o'tgan musobaqa yakuniy natijalariga ko'ra, barcha raqiblardan ustun kelgan Sirdaryo tumani ichki ishlar boshqarmasi jamoasi kubok sohibiga aylandi. Musobaqada g'olib va sovrindorlarga viloyat ichki ishlar boshqarmasining diplom, medal va esdalik sovg'alari topshirildi.